Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz. Demak, biz bugun 24-chi noyabr sanasida Andijon viloyatida mana shu yerda qo'chqorlar festivalidan sizlarga qo'chqorlarimizni ko'rsatamiz do'stlar. Poddershkada bo'lamiz hammalarimiz do'stlar. Shuncha joydan Surxondaryodan keldik. Obunachilarimiz bizni qo'llab qo'yadi degan umiddamiz. Hop. Bu yerda qo'chqorlarni ozroq ma'lumot beradigan bo'lsam, yoshiga nisbatan bo'ylari, yoshiga nisbatan vestlari ko'rib chiqiladi. Bu yerda o'sha ekstrerlari, haqida nasldor qo'ylar ko'rgazmasida sizlar bilan holatni borini ko'ramiz. Ularni fikrini, hakamlarni, qo'ylarni holatlarini va o'zimni shaxsiy fikrimni ham aytib o'tib ketaveraman do'stlar. Chunki bu yerdagi kelgan taassurotlarimizni sizlar bilan ulashishimiz kerak. Mana mehmonlarimiz ko'p degan. Mana mehmonlarimiz juda ko'p degan. Do'stlar, operatorlardan tashqari do'stlar, chekib o'tib olamiz. Mana bu yerda sovrinlarimiz bor ekan. Sovrinlarimizni ham bir qator ko'ramiz. Mana do'stlar, o'rinlar uchun qo'yilgan sovrinlarimiz. Bu yerda ko'zda tishda, 2 tishda, 4 tishda, 6 tishda va eng og'ir vaznda ham bo'ladi do'stlar. Xo'p, endi demak, ko'rgazmamiz boshlanish arafasida do'stlar. Mana shunday. Demak, boshlandi. Birinchi besi ko'riladi. Tomoshabinlarimiz ham ko'p. Tomoshabinlarimizga imkon qadar xalaqit bermaydigan darajada video olishga harakat qilyapti blogerlarimiz. Mana ko'rganingizdek. Mana suv o'tirishimiz sababi o'sha tomosha tomoshabinlarga e'tibor bermaslik, xalaqit bermaslik sababidan. Hozir tishda 111 kilo. Qarsak olib qo'yinglar. Biz qo'lga qo'ymaymiz. 111 kilo. Qo'zim ketyapti. Zo'r ekan. 111 kilo. Ko'zi tishda mana, ko'ryapsizlar. Do'stlar, demak, 2 tish ishtirokchi, 3 tish ishtirokchilarimiz ham tayyorgarlik ko'rib turishlar xolos qilamiz. Xo'sh, hamma parametrlar bo'yicha chempion ko'rilyapti hozir. 88 ko'rib bo'lmayapti, mana chekkada o'tirganlarni ko'rolmayapti. O'rtani ochmaydi. Bo'yi 91 chiqdi. Qarsak olib qo'yinglar shu qo'chqorga. 91 ga 111. Juda ham zo'r. Chempion qo'chqorimiz. Yaxlamiz 2-chi ishtirokchimiz. Demak, Lev. Rasti Panodalev, atab nomi Erkinbek. 97 kilo. Qo'yni vazni 97 kilo. Juda ham zo'r ko'rsatkich. Hakamlar ham 97 kilo. Bo'lsam, demak, endi Levni bo'yni o'chaymiz.
Nimalarni ko'rayapsiz, biroz osilgan. O'zi tushdi. Xo'sh, demak, laqabi bor ekan. $94. Gordi, bo'yi, vazni 94. Do'stlar, eslab qoling, 94. Qattiq gapiring aka, qattiq, hamma yetsin. Chun sifati lekin yaxshi emas. Bo'yi 85 do'stlar. Cheklari ingichkaroq, uy sharoitida turadi ko'proq qo'shqorlarimiz. Ha, sudyalar, hakamlarni oldiga olib boramiz, do'stlar, bir qator qo'rqmoqchilar kerak va tashrifiga mehmonlarimiz ham. E'tiborlari. Bo'ldi. Xo'sh, do'stlar, ana endi 3-chi ishtirokchimizni taklif qilishimiz mumkin. Keyingisini hozir keyingi ishtirokchilarimizga e'lon qilaman. Muhammad Yusuf, G'ulomjon aka, tayyorgarlik ko'rasizlar. Muhammad Yusuf akamizni polvon nomli qo'zichoq bilan taklif qilsak bo'ladi. Keyingi ishtirokchimiz, marhamat, muhimchimiz qaydami polvon ekan qo'shqorimiz. Qo'chqor yaxshi ekan. G'ulomjon aka, Sobir aka, tayyorgarlik ko'rasizlar. Qayerga chiqsa yana bir holatlarni ko'ramiz. Tashqari chiqqandan keyin. Ro'prosi 100 kilo. 100 kilo polvonning vazni. Do'stlar, va hozir bo'ylarni o'lchaymiz. Polvon 100 kilo. Ro'prosi 100 kilo. 100 kilo olib qo'ysak, do'stlar. Xo'sh, keyingi ishtirokchilarimiz G'ulomjon aka. Baraka. Sizni chog'i bilan taklif qilamiz. Xo'p, 90. Bo'yi 90 do'stlar. 100ga 90. Polvonni vazni qo'ying. Xo'p, G'ulomjon aka, Sobir aka, Iqbol aka tayyorgarlik ko'rib turasizlar. G'ulomjon aka, Baraka. Yaxshi qo'chqor ekan. Qo'lchisi bilan taklif qilamiz hozir keyingi ishtirokchimiz. Suyaklari ham yomon emas. Bo'yg'ostlar ekstrerlari juda yaxshi. Qovurg'alari ham ancha yaxshi bo'ladi. Zo'r, dumbalari ham. Nasldorga, nasldor yo'nalishiga tushadi. Ko'krak qafaslari ham ancha keng. Shu narsaga e'tibor berish, bu juda muhim narsa. Xo'sh, g'ulomjon aka. Xo'sh, baraka. 77 vazni, 77 do'stlar. Suyaklari ingichkaroq ekan. Klichka bor ekan. Vesiga yarasha ekan. Qovurg'alari o'sha nima torroq bo'lgan hisobiga. Keturchilar ham bo'ladi. Keturinglar. 84 ekan. Demak, bor ekan. Ko'krak qafaslari 84. Ko'krak qafaslari tor. Keyingilari, demak, Sobir aka. Biroz kindir hisor deyapti. Yo'q, hisor emas bu. Bu xisor emas. Xisor bunaqa bo'lmaydi. Ko'krak qafas tor bo'lmaydi. Klichkasi, ya'ni nomi, pozitsiyasi shampan. Sobir aka, marhamat keling. Iqbol aka kelgan shu bilan. Sobir aka, o'zlari demak. Shampan. 82. 82 kilo. Shampan, 82 kilo.
Başaltalı Fadır Bey. Taksa iki. Bu yerde. İkbal Ege. İkbal Ege Ergeçler. Gengiz Taşımız. Tayyar mı? Hadi hemen gel tayyar mı? Dostlar, pozunu doğru. İsmi ben 94 kilo. Yengisi. Brotherlar aytib o'tganidek, ko'pchilik mana o'ttirib olyapti. Ko'radigan bo'lsalaringiz, bu sababi o'ttirib olsa katta ko'rinadi degan maqsadda emas. Bu tomoshabinlarga xalaqit bermaslik uchun shunday qilyapmiz. To'g'ri tushunasizlar. Bir qator hamma xalqlar yaponlarimizni ko'rsatdi. Xo'sh. Keyingi ishtirokchimiz Tarzan laqabi. 93 kilo. Mana. Yaxshi ko'tarib turing. 93 kilo iske bu bo'y. Oyoq uzun. Oyoq ingichkaligini, oyoq ingichka uzun ekan. 90 ekan. 90 bo'yi do'stlar. Anhangorakamızı koyuları. Böyle 90 ekan. Sabırcanıge şalpan. Yani şu 90 da buraya karaganında boyu balan görünüyordu. Lekin balan görünüyordu. Lekin 90 çıktı. Balan. Ne için balan görünü yaptı? Şu ayaklar imiçge, korgalar tarrağı da. Şu an için uzun imiçgelik için balan görünü yaptı. Abi, o zilerde tergeli kurtuluşlar. Kumaslarımızı gelerde. Hop. Sabırake ne şalpan? O'zlari 93 vazni 93 kilo do'stlar. 84 shalpanni vazni 84 do'stlar. Vay, 3 kilo bo'ldi. Xo'sh, endi bo'yni o'lchab ko'ramiz. Shalpan. Qulolari ham shalpan ekan. Muhammad Roza Krasavchik, Bo'lyadovdan tayyorgarlik ko'rib turishdan iltimos. 88,5. Bo'ylari. Demak, shalpay nomi? Shalpan. Shalpan. Ismimiz aytyapti. Chiqamiz. Futbol jonini taklif qilamiz. 7 oylik pozitsiya. Nomi Buyruq. 7 oylik pozitsiya do'stlar. Futbolchi pozitsiya Buyruq nomi. Keyingi ishtirokchimiz Krasavchik tayyorgarlik ko'rib turadi. Krasavchik. 80 kilo ekan Buyruq. Xo'p, Buyruqni vazni 80 kilo. Buyruqni vazni 80 kilo. 7 oylik 80 kilo deyilyapti mana. Zo'r natija. Jun sifati ham yaxshi ekan. Qorg'alari qoroq, katta bo'lsa yaxshi. Ko'krak qafaslari baribir torroq. Chun pux sifati yoshligidan yaxshiroq bo'lib turadi ko'pincha. 83 bo'yi. 83 kattaroq bo'lgandan keyin buzilar.
bular. Nahoda buyruq. Katta bo'lib buzilgani yomon-da. Shu agar shu uchun ushlab qolsak, zo'r, lekin unaqa emas. Tagidan o'sha puflari chiqib turibdi, quyidagi suv taraflari. Lekin o'zi kilo olishi zo'r. Vazn olishi oylik natijasi yaxshi, buni tan olamiz. Zo'r. Qo'zi bilan shek yeslari deyarli teng kelyapti. Mana natijani ko'ryapsizlar. Men Krasavchik ekan. Endi hamma har narsani siyadi. Bizni vohada bilasizlar, bunaqa dumbasi osilgan qo'chqorlarda qo'yni qo'shmaydi, yaqinlashtirmaydi. Qassobga berib yuboramiz. Qassobga berib yuboriladi. Chunki bu nasl qoldirmaydi, yaxshi nasl qoldirmaydi. Nasldor bo'lish uchun bu yerda 92. Xo'sh, mana endi navbatdagi ishtirokchimiz nasldorga tushmaydi. Lekin Iqboljon Ergashevni Udarovich qo'shqonni taklif qilamiz. 6 oylik Udarovich. Udarovich, marhamat qilsa. Sakson yetti kilo ekan. Udarovich. Uni laqabi pozitsioni 6 oylik. 87 kilo. Olti oylik desam shunaqa deyiladi deyishyapti. Yo'q, 6 oylik emas bu. Bu 1 yoshdan o'tgan, 12 oydan o'tgan qo'chqor bu. Otishni ko'rsatsa ko'rar aytardim. Mana, bo'ldi, hayding. Hayding, chinoralari ochilgan. Ko'ryapsizlar, chinoralari ochilgan. Bu broilerdan keyin tish yorish kerak bu. Tish yorish. Arabasiga kelyapti, tishlar orasi ochildi. 6 oylik deyilyapti. Xafa bo'lish yo'q akalar. Men borini fikrimni aytayapman. 8 kilo. Xo'sh, mana endi uni bo'yini o'lchaymiz. Dostlar, 86 kilo. İki tişler değerli geldi. Görüp burasılar, iki tiş. Yönelişim o içi. Değerli geldi, görüp burasılar. Bilirse, altın gibi pozisyonu takip edilmemiz. Ahir Orbek. Şanghay koçkorunu takip edilmemiz. Ahir Orbek yapmış, Şanghay koçkorları dostlar. Merhabat. Bundaki iki tişiyle, orası 90 kilo arken Şanghay'ın vazgı. Oxirgi qo'zi tish edi do'stlar. Undan keyin ikki tishlarini ko'ramiz. Hammasini adenlarini videoga olaman. Qo'zilar adenini, ikki tishlar adenini, to'rt tishlar adenini. Chunki bundan keyingi videolarimizda ham kuzatib borasizlar do'stlar. Kommentariyada fikrlaringizni kutib qolamiz, fikr mulohazalaringizni va layklarda bardavom bo'lamiz akalar. Mehnatlarimizni qadrlaysizlar. Qo'rsal baqa. 91 dostlar. Bo'yi 91. 91.
Сахнан, ты иди, кем я. Вот и валила. Вот и валила. Вот и валила. Притом она, а мне так и горестно. Вот и валила. Вот и İkitiş kuşkarlar, değer geldi böyle. İkitiş kuşkarlar, demek dostlar. Keyingi videolarda hem bizi kaçırmamaydı.